Assalomu alaykum, Feruzaxon opajonim, sog'misiz, salomatmisiz? Quvonchli kuningizda kayfiyatingiz ham a'lomi? Rahmat, rahmat. Salomat bo'ling hamisha. Biz sizni bezovta qilib qo'ymadikmi? Yo'q, bemalol. Boringizga shukronalar. Avvalambor, mana shunday muborak kunlar, qutlug' ayyomlar, tavallud kuningiz sizga muborak bo'lsin. Rahmat kattakon. Hamisha yaqinlar ardog'ida bo'lib yuring, hamisha farzandlar hurmatida bo'lib yuring, hamisha sevib sevilib, gul kabi ochilib yuring. Biz Telegram tarmoqlarida faoliyat olib borayotgan "Yaqin insonimga izhorim tabriklar" loyihasidan sizni bezovta qilyapmiz. Loyiha boshlovchisi Feruza Bonu adashingiz bilan jonli muloqotdasiz. Sizni tabriklab qo'yish Xursandman. Albatta, biz ham tabriklab qo'yish maqsadida biz bilan bog'langan qadrdonlaringiz borlar. Ular o'zlarining qalb so'zlarini siz uchun qoldirganlar. Nima deb o'ylaysiz, kim bo'lishlari mumkin? Shu yaqinlarim, ota onamni, jigarimni, farzandlarimni bittasdan biri bo'lsa kerak deb o'ylayman. Albatta, sizni sevadiganlar juda ham ko'p ekan, qadringizni bilguvchilar ko'p ekan. Aynan kimdan kutgan bo'lardingiz? Kim bog'landilar deb o'ylaysiz? Ota onam bo'lsa kerak. Albatta, muhabbatingiz hech ham adashmadi. Sizni juda ham yaxshi ko'rar ekanlar. "Mening ona qizim, erka qizim" deya otajoningiz, Davlatingiz, Komiljon ota nomlaridan ajoyib tabriknomalar bor bizda va albatta ularga hamrohlik qilib qolishgan yoringiz Javlon aka, Javohir tog'dek o'g'lingiz, Asalxon qizingiz nomlaridan ham ajoyib nomalar bor bizda. Ijozat bering, qalb so'zlarini qabul qilib oling. Rahmat kattakon. Rahmat sizga ham hurmatingiz, ajratgan qimmatli vaqtingiz uchun. Assalomu alaykum, ona qizim, ko'zlari qora munchog'im qizim, barchaning ko'nglidan joy olib biladigan, shirin so'zlari bilan o'z o'rnini topa oladigan, hurmatni, izzatni o'z o'rniga qo'ya oladigan mening betakrorim, sarishta qizim, mening ona qizim. Men seni ushbu muborak kun, tavallud ayyoming, shukronalik kuning, ona qizim, yana bir go'zal bahoring bilan tabriklayman. Beozor qizim, sabrli, qanoatli qizim, ushbu go'zal kunlar senga qutlug' bo'lsin. Onajonim, ilohim dunyo turguncha turgin, baxtimizga doimo sog'u salomat bo'lgin. 100 yoshingda ham meni yo'qlab, bag'rimni to'ldirib kelgin. Tabassum yarashgan qizim, borliging asli baxtdir. Doimo hol so'raysan, meni yo'qlab turasan, sog'liging asli davlatdir. Mehribon ona bo'lib yurishligingni, sevimli rafiqa bo'lib yurishligingni tilayman. Haj, umra safarlariga birgalikda borishlikni, Zamzam suvlaridan qo'llaringdan ichishlikni xohlayman. Xonadoningga borganimda kulib chiqsang bas, baxtga, muhabbatga to'lib yursang bas. Ona qizim, men sen uchun qalqon bo'laman, tog' bo'laman. Sendek shukronali qizim uchun jonimni hatto qurbon qilaman. Jannatlarning gulisiz qizim, mushka ambar hidisiz qizim. Ko'rsam doim quvonar ko'zlarim, oh, qalbimning qo'risiz qizim. Qalbingiz hamisha nurlarga to'lsin, umr gullaringiz gullarga to'lsin, sizni tark etmasin mudom baxt, omad. Tavallud kuningiz muborak, qizim, deya shunday go'zal nomalarni otajoningiz, Davlatingiz, Komiljon ota nomlaridan qabul aylaysiz. Rahmat kattakon. E'tibor uchun, talab uchun. Man ham bularni juda juda yaxshi ko'raman. Ota onamni borligi uchun Allohimga behisob shukrlar bo'lsin. Allohim ota onamni bosh qilgani uchun, menga bergan jigarlari uchun, jigarbandlarim uchun Allohga behisob shukronalar aytaman. Yaxshiyam otajon sizni qizingiz bo'lganim, yaxshi onajon sizni qizingiz bo'lganim. Albatta. Dunyoga 10 marta emas, 100 marta emas, 1000 marta kelganimda ham faqat sizni farzand bo'lish xohlayman. Bizni og'ritgan bo'lsa, kechiring. Albatta, ota onalarimiz bizdan hech qachon xafa bo'lishmaydi. Ular biz qanday bo'lishimizdan qat'iy nazar bizni sevadilar. Ota onamizdek bizni hech kim seva olmaydi, chunki ular bizni ko'zlarida, kipriklarida asrab avaylab, jonlarida o'stirishgan, to'g'rimi? To'g'ri. To'ppa to'g'ri. Otajoningizga, onajoningizga yaxshi ko'rishingizni baralla ayta qoling. Man ularni juda juda yaxshi ko'raman. Bu dunyoda kamiki narsalardan, bu dunyoni borliqlaridan ham ko'proq yaxshi ko'raman. Ular borligi uchun shukur, jigarlarim borligi uchun shukur, jigarlarimni ham juda juda yaxshi ko'raman. Dunyo turguncha tursin, hoji ota, hoji ona bo'lsin. Topganlariga Allohim o'zi qut baraka bersin. Xayrlisidan, osonidan, Ilohim. o'ylamagan joylaridan, g'oyiblaridan yetkazsin. Allohim mani qadrlagan bo'lsa, ming karra, million karra ziyodasi bilan qilib bersin. Ota onam davlatda, jigarlarim baxtim, farzandlarim qudratim. Ular hammasini boriga shukur. Man hech o'zi bitta qizman, lekin hech qachon bittaligimni bildirmaganim uchun, o'ksitmaganim uchun hammasiga boshim yerga tekkuncha ta'zimdaman. Ota onamni juda yaxshi ko'raman. Mashalloh. Ilohim niyatlarimizga yetib, hoj haj safarlariga borish nasib qilsin. Ilohim. Ming marta shukur. Ilohim. Rahmat. Tashakkur. Baxtlariga hamisha sog' va salomat bo'ling. Sizning baxtingizga ular uzoq umr ko'rishsin, rohatingizni ko'rib yurishsin. Sizdek otasini, onasini rozi qilib yuradigan farzandlar ham ming yil yashashsin. Quvonchli kunlaringiz juda ham ko'p bo'lsin. Mehribon otajoningiz, onajoningiz ardoqlarda, sizni sevadigan farzandlaringiz bag'rida yaxshi kayfiyatda o'tkazib oling. Salomat bo'ling. Rahmat kattakon sizga ham. Tashakkur, salomat bo'ling. Dilxonamning bir oydin chirog'ini yoq qizim, shirin tabassum qilib onangga o'xsha qizim. Dilxonamning bir oydin chirog'ini yoq qizim, shirin tabassum qilib onangga o'xsha qizim. Qalbim farishtasisan, oru nomusim yuzim. Otang yashasin xursand, otangga o'xsha qizim. Qalbim farishtasisan, oru nomusim yuzim. Otang yashasin xursand, otangga o'xsha qizim. Ona qizim, ona qizim, mehribonim jon qizim. Ona qizim, ona qizim, Alloh bergan gul yuzim. Ona qizim, ona qizim, mehribonim jon qizim. Ona qizim, ona qizim, Alloh bergan gul yuzim. Asra millat nomusin, shudur otalik darsim. So'zim qalbingda tursin, onangga o'xsha qizim. Asra millat nomusin, shudur otalik darsim. So'zim qalbingda tursin, onangga o'xsha qizim. Zar liboslar ichiga qadring tashlama qizim. Izlama baxt ko'chadan, otangga o'xsha qizim. Zar liboslar ichiga qadring tashlama qizim. Izlama baxt ko'chadan, otangga o'xsha qizim. Ona qizim, ona qizim, mehribonim jon qizim. Ona qizim, ona qizim, Alloh bergan gul yuzim. Ona qizim, ona qizim, mehribonim jon qizim. Ona qizim, ona qizim, Alloh bergan gul yuzim. Men tug'ilgan kunim bilan o'zim o'zimni tabriklayman. Rahmat o'zimga. Oydin qizim, oy qizim, chiroylarga boy qizim. Qalbimning osmonida porlab turgan yulduzim. Qizalog'im jon qizim, ko'zlarim marjon qizim. Gullarning eng sarasi, erkatoy qizil yuzim. Gullarning eng sarasi, erkatoy qizil yuzim. Ona qizim, ona qizim, mehribonim jon qizim. Ona qizim, ona qizim, Alloh bergan gul yuzim. Ona qizim, ona qizim, mehribonim jon qizim. Ona qizim, ona qizim, Alloh bergan gul yuzim. Mehribonim jon qizim, Alloh bergan.